Kelibsan, polvon. Bolajonim. O'zingga kelding, bolajonim. Ey Alloh. Bolalar, pizza bo'yi yeb ichar menda. Og'ayni, shunchalik puling ko'payib ketdimi? Ha, ko'p. Nima edi? Ko'p bo'lsa bir joyingga tiqib qo'y. O'zi shu yerga aytganmidi? Ha, shetga. E, ana o'zi. Ishkalmi? Tinchlik. Tash tinchlikmi? Og'ayni tinchlikmi? E, nariyoqqa bor e. Yo'q. Shohrux ukajon, sen menga to'g'risini ayt. Sen menga aytishing kerak. Men senga yordam beraman. Yosh umring jo'rang bo'lib ketadi. To'g'risini ayt. Aytasanmi yo'qmi? Baribir gapirasan, hali ko'rasan. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm sud tegishli moddalari bilan sudlanuvchi Shohrux Abbosovni aybdor deb topib, umumiy o'tash uchun 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlansin. Hukm umumiy tartibli koloniyada o'tattirilsin. Devorga qara. Yangi mehmon kutib olinglar. Kir.